Bayram sonimizda ota va o'g'il xonandalarni birgalikda studiyaga taklif etsak. To'ppa-to'g'ri ot izini toy bosadi degan ibora bejiz aytilmagan. Demak, bugungi kunda o'zlarining ijodlari bilan, ijrolari bilan xalqimizga manzur bo'layotgan va go'zal bir kuy qo'shiqlarni san'atsevar yurtdoshlarimizga taqdim etib kelayotgan ota bola ijodkorlar, xushovoz xonandalar Sultonboy Xudoyberganov hamda ularning farzandlari Shahzod sultonlarni mamnuniyat bilan taklif qilamiz. Marhamat. Albatta, mana dasturimizda ishtirok etayotgan mehmon san'atkorlarni ham yonimizga chorlab oldik. Ishlari ham, ijodlari ham zo'r bo'lgan insonlarni bugun taklif etganmiz. To'ppa-to'g'ri. Demak, mehmonlarimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Sultonboyga. Xushvaqt bo'linglar. Shahzodbek, Barchangizga bayramlar bilan. Sultonboy aka, bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Yo'talyapsiz. O'g'ildan sizga o'tdimi endi? Shu choy qo'plab qo'yamiz. Issiqqina choy, yo'talish ham qolib ketadi issiqqina choylar bilan. Bemalol xo'plab olib suhbatimizni davom ettiramiz. Yana bir bora xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Bayram kayfiyatlari qanday endi? Barcha yurtdoshlarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Bayram kayfiyati barchada a'lo. Bugun eng bir aziz, eng bir ulug' bayram, mehr oqibatli bayram desak mubolag'a bo'lmaydi. Boshqacha bayram, hamma kutadigan bayram, boshqacha nishonlaymiz. Albatta, yaqinlardan xabar olinadi, kasallardan, bemorlardan hol so'raladi. Gaplashgan paytimizda sog'ligimizda biroz muammo bor, shamollaganmiz degan gaplar bo'ldi. Sog'ligingiz yaxshimi hozir? Yaxshimisizlar? Choydan keyin bitta yaxshi. Endi kuylasak ham, gaplashsak ham bo'ladi, deng. Ozgina berib berasizlar bundan. Albatta, shifobaxsh choylardan. Sultonboyga, Shahzodbek, demak, ularni studiya markaziga taklif qilamiz. Bizlar esa o'rnimizdan turib, qo'llab-quvvatlab turamiz. شیرین زبان غنچه میان سروی روان بیا
göz bu